alloh subhanava taolo kufrni nihoyatda qur'oni karimda qattiq qoralagan bu ishni dahshatli ekanligini anglash uchun alloh taolo qur'onda kufr unga bog'liq narsalarni kofirlarni tortadigan jazolarini hammasini qo'shib uch yuz o'n bir dona oyatda zikr qilgan eng ko'p qur'onda zikr qilingan masalalardan biri kufr masalasi kofirlarni sifatlari kufur nima ekanligi ularni jazosi do'zaxdagi kuyishi hammasini demak zikr qilingan oyatlarni ulamolarimiz sanab chiqsa uch yuz o'n bitta oyat chiqqan mana bu olloh taolo bu ulkan gunohga o'zining kitobida qanchalik e'tibor berganligini ko'rsatadi yani ana shunday oyatlardan birida alloh taolo aytadi avzu billahi minast bismillahi rohmanir rohim الذين كفروا وكذبوا النار هم فيها خالدون <laughs> kofir bo'lganlar ва bizni оятларимизни yolg'onga chiqarganlar ular do'zax sohiblari do'zaxni egalaridir va unda abadiy qoladilar chiqishdan umidi yo'q boshqa gunohlarni qilganlar iymoni bo'lsa zarracha bo'lsa ham iymoni bo'lsa gunohiga yarasha jazosini tortgandan keyin do'zaxdan chiqishini olloh o'zi demak ta'minlaydi lekin kufr bilan ketganni do'zaxdan chiqishiga hech qanaqa umid yo'q chunki hamma oyatlarda shunga o'xshab ularni abadiy qolishlari aytilgan boshqa bir oyatda alloh taolo aytadi أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم الأذاب ولا هم ينظرون كفر كيرترب كافر لي خالد أولب كتكالر أنا أشالر الله نين فارشتالر و وبرت أدم لرنين لعنة بولاد أولئك أشالر لعنة أبدي خالد لار ulardan azob yengillatilmaydi va ularga nazar ham solinmaydi bunaqa azob bunaqa uqubat bunaqa jazo boshqa gunohlarga aytilmagan